Biz yashaydigan joyda har yakshanba odamlar to'planishib it urushtirishadi. Bilsam, bu o'ziga yarasha qimor ekan. Eng yomoni, bu dahshatli manzarani tomosha qilish uchun yosh bolalar ham yig'ilishadi. Shu kabi ishlarga islom dini nima deydi? Albatta, islom dini bu kabi ishlarni harom qilgan. U it urushtirish bo'ladimi, xo'roz urushtirish bo'ladimi, qo'y urushtirish bo'ladimi, boshqa har qanday hayvonni urushtirish orqali qimor o'ynash yoki urushtirish orqali tomosha qilish, uyushtirish ma'nolari islomda harom qilingan. Chunki bu hayvonlarni azoblash, ularga demak azob berib, insonlarni o'zining huzurlanishi ma'nosidagi bir narsa. Shuning uchun bu narsa harom qilingan, mutlaqo bo'lmaydi. Agar o'sha itmida boshqa hayvonlarni urushtirish bilan birga oraga qimorni qo'shgan bo'lsalar, gunohni ustiga gunoh qilgan bo'ladilar. Agar bu ikki narsaga yosh bolalarni, katta kishilarni tomoshaga chaqirib, ularni ham xayolini olib qochib, shunaqa vahshiyona manzaralarni ko'rsatishga demak sabab bo'ladigan bo'lsa, gunohlari yana ham katta bo'ladi. Ming afsuski, mana shu holatlar tez-tez demak sodir bo'lib turadi. It urushtiradiganlari ham bor, xo'roz urushtiradiganlar ham bor, boshqa demak mana shunaqa behuda ishlarni qilib, o'zini ham o'zgalarni ham gunohkor bo'lishiga sabab bo'layotgan odamlarimiz yo'q emas. Hamma bu narsani befoyda ekanligi, gunoh ekanligini tushunib yetmog'i, buni o'rniga o'zi uchun, oilasi uchun, jamiyati uchun foydali ishlar bilan mashg'ul bo'lishni yo'lga qo'yishga o'tishlari kerak bo'ladi.